Oh my God deydi. Do'stlar, qaranglar, Ronaldoni hozir hayotda ko'rdik mana do'stlar. Hozir stadionga to'pni olib kirgizmadi. Ba'zi narsalarni olib qo'ydi, зарядчик, powerbank shunaqa narsalarni olib qo'ydi. Xullas, to'pni umuman olib kirgizmas ekan do'stlar. Hozir u yoqdan to'p tepsa, agar bu yoqqa uchib kelib ushlab olsak, agar bizga bo'lar ekan, ha? To'p, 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 to'p. To'p ushlab olsak. Ah, when it comes here, Oh. we get Oh. O'zimiz uyga olib ketamiz, ha? Yeah. Do'stlar, mana. Do'stlar, kuzatib turinglar. Mana Ronaldo qani? Mana. Mana, mana, mana. Mana qaramaydimi?